Assalomu alaykum bolalar, sizlar bilan birgalikda Reddi. Bugun biz Zumartdan zakazimiz yetib ketdi, ya'ni pullar birgalikda ochib ko'ramiz. Nima chiqargan? Birinchi o'rinda zaryadchi chiqargan do'stlar. Zaryadchi chekib turamiz. Pullar do'zi bir nima va telefonga yopishtiradigan chiqargan. Korobkasi. Pullarni ishlatib ko'ramiz do'stlar. Telefonga qistiradigan bor ekan. Boshqasida bor. Hozir 1 minut. Pullarni ulab ko'raylikchi. Yerda zirga qiling. Boshlanadi. İşlemayapti-ku. Mana. Bu juda tez yaxlatar ekan do'stlar. Ko'ramiz. Biroz kutaylik, orqasi muzlar ekan. O'zi nam bo'lishni boshladi orqasi. Juda yaxladi jigarlar. Orqasi juda yaxladi. Ko'rinayotgan bo'lsa mana do'stlar, bu yoqdan ham kamera olib turibdi, bu yoqdan ham kamera olib turibdi. Uncha ko'rinmay ekan, yaxshi bo'lib qoldi orqasi mana. -15 ga chiqdi do'stlar. Realni -15 ga chiqdi shekilli, juda ham yaxshi. Orqasiga qo'l titrib olay. Malades. Qanaqa qo'llar mana. Suyda ham xuddi shunaqa qo'llardan foydalanadi. Bemalol olishinglarga maslahat beraman, pulga arziydi. Orqasi juda yaxshi. Mana 1-2 soat tursa, bu orqasini muzlatib ham tashlaydi. Mana bu telefonga yopishtiradigan. Orqasi muzlash boshladi. Kameraga ko'rinyapti. Normal atak. Olishinglarga maslahat beraman do'stlar. Mana shu kunlar. Sog'lik, salomatlik, sog'lik, omon bo'ling.